bormi? Ha, bor. Telefonlashamiz. Davay. Pastda olib turdi o'tirgan ekansiz. Tepaga desam, qaysi tepaga deydi. Chip, amirsa, bildim. Ani mazasi yo'q ekan. Chimgan kanat, Sovet kanat. Achiri qizi mazasi bo'lmayotgan ekan. Havodan nafas olib turish kerak ekan. Chinor ketga tushmaysizlarmi? Omon bo'linglar. Ana soygan chiqasiz siz, to'g'ri? Uzoq emasmi? Tepaga chiqmaysiz-ku? Tepaga chiqmayman, pastga kanatni oldigacha boraman. Hozir o'sha taraflardan aylanib ketasizmi? Amir soy ko'rasan, hozir bu yoqqa o'tirib olgan, Bildir soy bu yoq tomondan emas. Bildir soy remont bo'lyapti ekan, keyin ish tushsa kerak. Ham bilmayman. Anchadan beri haydaysizmi aka? Mashina. Bu yerdan. 3 oydan beri ekan. Mana shu mashina yangi olganman. Mana hozir shu yerda chiryapti bu mashina. 23 ming yuro mana shu. Nasıl ekanlar? Ochib ol, yopsang yop, pastga bosib bitasang yopiladi. Chimgan. 2026-27 may hayit kuni, Qurbon hayit kuni. Hikmatilla 324 so'rashyapti. Atvet bermaysanmi Hikmatilla? Qayerdasan? Alo. Alo. Mana Mahmudga Alo. qishin yozin ishda qor bo'ladi. Yozda masjidga ustalar bilan gapirishib, orqaga o'shaga joy qo'ydi. Masjiddan nasosda haydayotganda yozin bilan qor bo'lib turar ekan. O tepa. Mashina uchirib yuboradi, qara. Shamolni qarab. Lamasi zo'ron shamolga dumbarat boraydi. Dumbarat borsa ham kerak. Tepadami? Tepada вообще shamol yo'q. Hozir chiqib suv qatib yo'qoldi aka shunasi. Karantina chiqildi tepasiga. Вообще suv yo'q. Yana 60 ming mahali. Yana 60 ming. Ha, 60 ming 50 mingdan chiqadi. 50 mingga chiqib o'ylaysiz. Ana hozir bitta qo'lingni mamlaq qilib. Ya, Nogironlarga 40 ming egadi. Ben kulib Nogiron sanib Nogironlarga 40 mingdan desam, olmayam. 200 ming 100 ga olib qolib, ben 100 ming berib roziman deydi. Ya, 120 olib qolib desa, ya, roziman. Bir-birimizga kulib chiqib. Qarab turibdi-da menga. Nogiron emasman. Buni istakildi-da, Nogiron. 120 berishimiz kerak-ku. 100 ming uzatdim, qarab turibdi menga. Ben kulyapman, Nogiron sanib olmasan. Ben optijim bermoqchi edim-da. Olmayam kulib oxiri 100 mingga chiqasan. Ha, yotibdi. Opajon,